Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali soch to'kilishiga qarshi malhamni sizlarga aytib o'tamiz. Demak, boshingizni yaxshilab yuvib arting, qurisin. Unga 15-20 gram miqdordagi asalni bir tekis qilib surting. 1 soat atrofida shunday tursin. Agarda bir osh qoshiqdagi asalni qaynatib, iliq holga kelgan suvda eritib, shu vaqtda ichib tursangiz, muolajaning nafi ortadi. 1 bosh sarimsoq piyoz, 1 osh qoshiq qatiq, 1 choy qoshiq asalni aralashtirib, 20 daqiqa muddatga soch ildiziga surtib qo'ying. So'ngra yuvib tashlang. Bu muolajani har 2 kunda 1, 10 marta takrorlasangiz, kifoya, sochlaringiz to'kilishdan to'xtaydi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.